Xudo xohlasa, naq bo'g'ozlaridan akalar. Akalar, mana 80 plyus ekan. Mana shu ikkalasi ikki tishdan, akalar. O'ta chiroyli narsalar, qaranglar. Assalomu alaykum, Elmurod Tuz kanalining hurmatli obunachilari va bizni muntazam kuzatib boruvchi aka-ukalar, YouTube ishqibozlari, chorva ishqibozlari. Akalar, bugun biz video syomkalarimizni Namangan viloyati, Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'ida yana o'zimizni xonadonimizda olib bormoqdamiz, akalar. Xudo xohlasa, akalar, bugunga bo'g'oz sog'liqlarni, akalar, haqiqiy yiriklaridan, puli arzon variantlardan kelgan, akalar. Yoshlardan olib keladigan obunachilarimiz juda ko'p edi, akalar, mana. Sizlar uchun yosh variantlardan keldi, akalar. Bularning ichida 2 tishi, 4 tishi, 6 tishlaridan bor, akalar. Bundan keyingi partiyalariga naq bo'g'izlardan chiqadi, akalar, mana. Videoni oxirigacha ko'rib, laykni bosib, akalar, поддержка qilib turasizlar. Bo'lmasam biz video syomkalarimizni boshladik. Bugun haftaning seshanba kuni, 21 oktyabr 2025 yil, akalar, mana. Xudo xohlasa, ko'rishlari mumkin. Yosh sog'liqlar, akalar, mana. Xudo xohlasa, mashinasi, akalar, ikki tish oq. Bularning ichida ikki donami, uchtasimi ikki tishdan, akalar. Ha, ikkitasi to'rt tish, mash adashmasam, mana shu bittasi, akalar, olti tish. Mana, jonivorlar, akalar. Olti tishlarni ochib ko'rsatamiz, xudo xohlasa. Mana, qo'ylarni yiriklaridan, mana. Xudo xohlasa, akalar, hozir video davomida bo'ylarini ham o'lchab, bir ikkitasini ko'rsatamiz. Oyoq qo'llari uzun, xudo xohlasa, chiroyli narsalar. Bular, akalar, bugun keldi, mana. Ko'rishlaring mumkin. Bugun keldi sog'lig'i. Mana shu qo'ylar, akalar, qorin tashlab qolgan jonivorlar. Mana. Sifati o'ta chiroyli narsalar. Yushlarga qaranglar, jonivorlar. Mana. Mana shu ikkalasi ikki tishdan, akalar. Mana. O'ta chiroyli narsalar, qaranglar. Haqiqiy olib maza qilib boqadigan variantlardan keldi, akalar. Mana. Birinchi partiyasiga soni 5 dona. Ozgina sozgina. Bundan keyingi yana davom bor, akalar. Oxirigacha ko'rib, поддержка qilib turasizlar. Laykni bosib qo'yinglar, akalar. Layk bosganga pul olmaydi. Megabayt ketmaydi, mana. Jonivorlar. Bo'lmasam, akalar, bo'lmasam, hurmatli obunachilar, bularni bo'y-bastdan o'lchab ko'rsatamiz. Qani, ashuni ushangchi bir ro'shdan tishini, bo'yini o'lchab ko'rsataveraylikchi. Mana, akalar, suyagi o'ta udar qo'ydi. Oyoq qo'llari uzun, dumbasi ham tik dumba, mana, kam dumbadan, akalar. Ichini ochib qo'ying, Rahmatjon aka. Mana, akalar, 4 tishdan 6 tishga o'tyapti qo'y. Mana. Jonivor. Qani, o'sh ekranni bosib qo'ychi. Bo'yi, akalar, mana 80 plyus ekan. 80 plyus. Mana. Ko'rishlar ham buni, akalar. Kelin tashlab qo'ygan. Bo'ldi, qo'yaveraman. Mana ikkichilarni o'shancha, Rahmatjon aka. Mana ikkichilarni hammani ochib ko'rsatib qo'yaylik. Реальный bo'lsin. Hut jonivorlar. Qaytinglar. Mana, akalar. Ikkichi mana bitta bo'ynicha qo'yaylik, tikka tursinchi. Hut jonivor. Qani, oyog'ini tagiga. Mana, akalar. Qani, yaqinroq boraverinchi. Xo'sh, bo'yni tushyapti. Siz ham 80 ekan, akalar. 1-2 santimetr kam ekan, bunday shuni hisobga olaveramiz. Bu ham ikki tishi? Ikki tishi. Mana, akalar, o'ta chiroyli narsa. Bo'ldi, qo'yaveravering. Mana, akalar, ko'rishlari mumkin, xudo xohlasa, sifatlari zo'r. Toza qo'ylar, akalar. Bo'lmasam bularni narxi keladigan bo'lsa, akalar, narxini 5,5 million, 6 million deyish yo'q bizda, akalar. 5 tani bir joyga olaman deganlarga, akalar, 5 milliondan доставка sini Buxorogacha qilib yetkazib beraman, akalar. Bemalol telefon qilib chiqaverasizlar. Xudo xohlasa, qo'ylarga garantiya, yeb ichishlari, yo'tal qilganligiga bir hafta 10 kun garantiyasi bor. O'ylanmasa telefon qilaverasizlar. Ha, akalar, qo'ylarga bitta baho beramiz. Kommentariyada o'z fikrlaringizni qoldirib ketaversizlar, akalar. Sizlarning fikrlaring biz uchun muhim. Bo'lmasam biz keyingilariga boshladik. Hurmatli obunachilar, mana keyingi partiyasiga, akalar, qo'zidan chiqqan to'xli variantlardan, akalar. To'xli variantni ham ha demay eshakkadan beradigan, eshakka o'tadigan variantlari keldi, akalar, mana. Xudo xohlasa, soni ham ozgina, sozgina, akalar. 4 dona. Hammasi qo'zi. Qo'zichoq, akalar, mana. Barradan chiqqan. O'zi junlaridan ham ko'rishlari mumkin. Mana dumbalari ham tik dumba, akalar. Mana shu oqni bo'yini o'lchadik, akalar, 75 sm chiqdi. Endi qolganini pichaverasizlar bo'yini. Bo'ybasini. Qolganini o'lchamadik. O'ta o'chir qo'ylar ekan mana shu ko'klar, akalar. Mana shu bitta oqi 75 chiqdi, akalar, qo'ydi. Mana dumbalarini qaranglar qo'ydi. O'ta sifati ko'chat narsalar jonivorlar, mana. Qo'li ham xudo xohlasa. Akalar, eldan xudo xohlasa yo'lda qilib beramiz, akalar. Mana. Hech kim narx sotmagan. Xudo xohlasa, aytgan narxlardan hammasini kelishtirib beramiz, chiroyli qilib, akalar. Kelib, tepasiga kelib, akalar, ustida tanlab olaman deganlarga ham, akalar, telefon qilsalaring, lokatsiyalar tashlab beriladi. Musofirdagi aka ukalarimiz uchun pastdagi nomerlarda Telegram, WhatsApplar, Imolar bor, akalar. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Mana. Jonivorlar qaranglar, akalar. O'ta chiroyli narsalar. Dumbalari tik dumba. Mana shu ko'k o'ta uchar ekan, akalar. Ko'k. Mana, qaranglar, dumbani ko'rsatib qo'yaman. Dumbani qaranglar, aka, dumbani. Mana. O'ta noyoblardan qo'yadi, akalar. Bular, akalar, mana shu sog'liq yelim solib qolibdi. Naq bo'g'iz ekan mashinasi. Qolganini ham egalari bo'g'oz dedi. Qochganligi bilinib turibdi, lekin mana shu narsa, akalar. Buni tug'ishga garantiya bermaymiz. Mana shu narsada sotaveramiz, xudo xohlasa. Lekin buni qo'y, aniq bo'g'oz mashinasi, akalar, mana. Mana shu yelim solib qo'ygan. Реальный o'zimiz ko'rdik. Narigilar endi bo'g'oz bo'lsa ham kechki bo'g'oz, akalar. Qo'chqorlarni qo'shib ko'rasizlar. Bularni, akalar, videoni cho'zmasdan narxiga keladigan bo'lsak, mana shu to'rtalasini bir joyga olaman deganlarga, akalar, bularni narxini xo'sh, 4,5 milliondan dastavka qilib beraman. Mana 4 500 000dan kimga ma'qul kelgan bo'lsa, telefon qilib qo'yasiz. Buxoroga доставка si bor. Реальный olaman deganlar telefon qilsa, akalar, 4 400 000dan mana Buxoroga доставка ketdi. Bemalol telefon qilib aloqa chiqaverasizlar. Hurmatli obunachilar, mana keyingi partiyasiga naq bo'g'ozdan bo'lsa olaman degan obunachilarimiz bor edi. Mana, akalar, sizlarga naq bo'g'ozlardan keldi. O'shancha Ramazon qorani bitta bo'ylarini o'lchab, hisobga mana. Mana, akalar. Mana jonivorlar tug'oy-tug'oyda yotibdi mana. Yerlar lapillab yotibdi mana. Bunisidan ko'rishlar mumkin, mana, akalar. Hozir buni bo'yni o'lchab ko'raylikda. Mana, akalar. Bularni tishi, akalar, 8 taga o'tgan, mana. Ko'rishlar mumkin. 80 ga yaqin ekan bu. 78 ga beraveraylik. Monosi, akalar, lekin точно 80 chiqadi bunisi mana. Bir qari junni ichida emas qo'y. Ko'rishlar mumkin, akalar. Xudo xohlasa naq bo'g'ozlaridan, mana, akalar. Akalar, buni qora qo'yni bitta ikkita yo'tali bor ekan. Aytib sotaveramiz. Lekin qo'y qoni zo'r qo'ydi. Qoni zo'r chiqadi. Yeb ichishi o'ta kam bo'lgan qo'y. Mana, akalar. Nimani bersalaring, somonni ham yeydi jonivorlar. Hurmatli obunachilar, mana kimga ma'qul kelgan bo'lsa, bemalol telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar. Bularni narxini, akalar, 5 milliondan Buxorogacha доставка qilib yetkazib beramiz. Nimaga, akalar, aynan Buxorogacha deyapmiz? Chunki YouTube'dagi obunachilarimiz ko'p, akalar, Buxorodan ekan. Buxorodan ko'pchilik telefon qilishyapti, akalar. Jonlaring sog' bo'lsin. Поддержка qilib turganlaringga rahmat. Mana, akalar, lekin vodiy bo'ylab Toshkentgacha bo'lsa, narxini chiroyli qilib o'tib beramiz, akalar. Bemalol telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar. 5 milliondan kami bor, akalar. Qo'yavering bo'ldi. Ko'rishlar mumkin. Ikki dona. Uchtadan tuqqan, akalar, xudo xohlasa to'rtinchi qoringa bo'g'oz, mana jonivorlar. Ko'rishlar mumkin. Endi keyingilar navbat. Hurmatli obunachilar, yana ham puli arzonidan bo'lsin degan obunachilarimiz uchun mana, akalar, oxirgi partiyasiga ikkita puli o'ta arzonidan, akalar. Qo'ydi. Go'zalligini qarang, jonivorni. Mashinasi o'ta chiroyli narsa, akalar. Mana. Yosh oyligi, akalar, taxminan mashinasi 7 oy, akalar. Narigisini 5-6 oylikka beraveramiz, akalar. Ikki dona. Buni qo'yib, ularni tomirlari ham ko'rinib turibdi mana. Dumbalar tik dumba. Chiroyli narsalar, akalar. Yeb ichishlari zo'r, xudo xohlasa bir hafta 10 kungacha kafolat beriladi, akalar. O'ylanmasdan telefon qilaverasizlar. Bularni доставка sini Toshkentgacha qilib yetkazib beramiz, akalar. Mana. Ko'rishlar mumkin. Haqiqiy shalpan quloqlarini. Bitta chiroyli narsa ekan mashinasi, akalar. Bularni реальный bo'ladigan narxini aytib o'tib turaman, akalar. Ikkalasini olaman deganlarga, akalar, narxini 7 millionga доставка qilib yetkazib beraman. Bemalol telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar. Доставка Toshkentgacha bularga. Undan u yog'iga kelishilgan holda. Video съёмка larimizda xato kamchiliklar bo'lsa, uzr so'raymiz. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.